Allah Azze ve Celle siz bilen bizi bir imtihanga soladı. Her günü, özü bilgen bir hikmet için, düşmanlarını kuvvetli yıkıp koyadı, imkaniyatlarını güçlü yıkıladı, halegen nesasıge imkaniyatları var. Şunda imanı zayıf bogan, akli kalta adamlar, Allah kane deydi. Allah bo'layotgan ishlardan bexabarga o'xshaydi deb o'ylaydi. Albatta bu uning nuqsonidan. Hozirgi kunda musulmon o'lkalarni qaraydigan bo'lsangiz, haqiqatan holi nochor, zaif. Boyliklari talon-toroj, xalqlari faqir, ahvoli yomon. Buni ko'rgan zaif inson Alloh ko'rmayaptimi buni deydi. Ana Alloh taolo aytibdi, astag'di billah وَلَا تَخْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ ف۪يهِ الْأَبْصَارِ Bu zalimlerde kliken işten Allah'ını gafil demeyler. Közleri katta açıp katıp aladıkken kıyamet günü yapıp koyup talas. Onların cezalarını. Demek Allah Azze ve Celle bendelerde zulüm kılışı giden pak bulgen sandı. Biz buluyken işlerde fakat zahırını köremiz. Oxirgi qismini ko'ramiz. Qiynalgan inson, rizqi tang inson, bir qarasang soliq kishiga o'xshaydi. Nimaga holi bunday ekan? Avvalgi qilib qo'ygan ishlarga berilayotgan mukofot, jazo. Alloh taologa bandalarni azoblashlik kerakmi? Allohga hech narsa kerak emas. Nimaga azoblayapti ularni? Estağfirullah. Billah. Ma yef'alullahu bi azabikum in şekertum ve amantum. Ey bendeler, eğer şükür keltirip imanlı bulsaylar, Allah sizlerden nime azablasın? Şükür keltirseyler, imanlı bulsaylar, nime kılaman ben sizlerden azablat deyin. Bir hatası, malum bir derece yetti bir adam. Hatası köpeyip gitti. Allah bunun gibi bir azablıyı baradı. Şu hatasından kurtulvalışı için. Çünkü hatası bulmayan adamla Allah Teala azablamaydı. Hata hemimizde var. İnsan balası var hata kıladı. Lekin tövbe kılamız, tohtatamız, istihbar etmemiz. Ama şimdi adamlar var, köpeği epketken de Allah Teala azab verirdi onları. İstedi bile. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ Kanilerde, ey insanlar, sizlerge ne mi musibet yetse, bas özgür şu kuliler bilen hikayen iş tüfeğiyle yetedi, günah sebepli yetedi. Şimdi Allah Teala yani köp günahlarıyla da cezalamasından keçirmeyi varadı. Köp aytamız, çünkü balı izden tartıp kaldınız mı? Peki bir başka tamamdan tartıp kaldınız mı? Öz izden kıdırın. Öz izden kıdırın. Bir asakal oğlu kımar vazif olup, latakka pul yutkuz olur, latakka pul yutkuz olur, yakşı adam bu yani. Bola olursa, balasının malumatlarını etiyordu ki, özümden ötüp koyan bulsa gerek, bir haram haraş yegizip koyan bulsam gerek, o şu mansapta işlep durgen payetimde, degen, yaptı yapırıp özüden kıdır yaptı. Şimdi bunu körgen, başka ballarını mı kıladı? Ha, demek biz şu hatada takırlamayalık. Çünkü haram yegizsek, zulüm kısak, kargış yakasak, tartamız eken degen nasip oladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bana İbn-i Asakir'den getirilen hadisleri Bara radıyallahu anhudan. Mâ min atıratin ve la ihtilaci arakin ve la hadşe udin illa bima qaddamat aydikum. Dikkat kılıyorlar da ayağını kakılıp geçişi boladı mı? Payını titrap geçişi boladı mı? Kaldırap geçişi. Ya ki bir çöpünü, terini şilip yuvarışı boladı mı? Var ki, kıyan işiler tüfeğiyle yetedi. Kaldırap kaç küçük bir polizde. Sizge yahmi diyen iş. Kaldırap polizde geçişini akar tökülüp gitti. Sizge yahmi diyen iş. Bunların hemması özini kıyan işin tüfeğiyle yetedi. Yana diyepti ayette. Allah keçirip yuvaradıkları köp günahilerdi. Ontadan bittesi gibi ererken Allah cezanı. Dokuzdasını yuvararken şu bilen. Mana şu Allah sizi yakış görgenliğini belgesi. Bitti. Hata ezge cezanı verdi. Dokuzdasını şu bilen yuvup taşar. Üçüncü ettik de. Eğer Allah yakış görse bendesini. Şu dünyada özde şu kıyan işlerine mükafatını verip koyalım. Allah hakkı da yakış oyda, yakış fikirde buluşunun mükafatı cennet.
Alloh haqida gumoningni yaxshi bo'lishligi mukofoti jannat. O'sha hadislarda keladi. Bu hadislarni eshitsiz qalbingizga shunaqa bir umid paydo bo'ladi qalbingizda. Alloh azza va jalla bir iymoni bor, lekin dunyoda ko'p gunohlarni qilib dozoqqa hukm qilingan banda haqida xabar beradi. Mana payg'ambarimizning hadislarida shunday ma'no bor. İmon bilan chiqqan dunyodan gunohlari ko'p. Uni dozoqqa olib ketishyapti. Shunda banda dozoqqa kirib ketyapti, orqasiga bir o'girilib qo'yadi. Xuddi birodan bir yordam kutgandek, najot kutgandek, o'zgarishini kutgandek. Shunda Alloh taolo to'xtatinglar dedi. Hadisni mazmuni. Ey banda, nimaga orqaga o'girilding? Deganda banda, Parvardigor, men seni menga bunaqa muomala qilib deb gumon qilganmasman der ekan. Nima deb gumon qilgansan desa, meni gunohimni kechirad deb gumon qilganman sen haqinda. Deganda Alloh taolo, mana shu yaxshi gumon uchun to'xtatinglar, kirgizinglar buni jannatga deydi. Robbimiz haqida gumonimiz to'g'ri bo'lsa, Alloh bizni jannatga kirgizadi. İmoni zaif insonlar Alloh haqida nohaq gumonda, johili o'yda bo'ladi. Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Alloh yakka, yagona, uni sherigi yo'q. U doimiy hayot va barhayot tirikdir. Al ahad, misli tengi yo'q bo'lgan zot. Al a'la, oliy bo'lgan zot. Har qanday aybi nuqsondan oliy bo'lgan zot. Koinotda nima bo'lgan bo'lsa shu kungacha Alloh xohlagani uchun bo'ldi. Va Alloh nimani xohlagan bo'lsa, bu borliqda uni xohlagandan oshcha narsa bo'lmaydi. Dunyo birodarlar sinov va imtihon hovlisi. Oxirat esa mukofot va mangulik hovlisi. Siz la ilaha illalloh Muhammad rasululloh dedingiz-u, lekin o'zingiz xohlagandaqa kun kechirdingiz. Bu to'g'ri emas. Alloh haqida gumoningiz yaxshi bo'lsa, Robbingizni ulug'lasangiz, ism va sifatlarni hammasi mutlaq komil ekanligiga iymoningiz bo'lsa, mana shu iymon sizni qalbingizga taskin beradi. Mana shunda iymon to'g'ri iymon bo'ladi. Agar la ilaha illalloh desangiz u, Allohning sizni ustingizda qilayotgan ishlariga e'tirozingiz bor bo'ladigan bo'lsa, bu iymoningizdagi katta nuqson. La ilaha illalloh dedingizmi? Alloh sizni ustingizga bir kunni berdimi? Bilingki, bu albatta orqasida hikmati bor. Ya'ni odamlarda shunaqa so'zlari bor. Kufrga yetaklab qo'yadi odamni. Ey Xudo, men senga nima yozuvdim? Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim uchun? La ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan odam qazoi qadariga iymon keltirdim, qazoi qadariga roziman degan odam bo'ladi. Shunday bo'ldimi? Demak, shunga loyiq ekanmanda. Sizning ustingizga yoqmaydigan bir ish keldi. Bilingki, qaysidir gunohingiz uchun qidiring. Endi topa olmadingiz. Haqiqatan solih inson bo'lishingiz mumkin. Shunda ham kelgan bo'lsa, demak sizni qadringizni ko'tarish uchun bo'ldi. Ustingizga kelgan musibat ikkita sababdan. Bittasi gunohingizni yuvishlik uchun keldi, yoki sizni martabangizni Allohning huzurida ko'tarish uchun keldi. Nima bo'lganda ham musulmon odam mana shu musibat ustida foydada qoladi. Shuna deb qabul qilamizmi, yo'qmi? Mana Musa va Xizr alayhissalom ularning qissasiga murojaat qilsak, 12 ga 10 ga kirgan bola o'ynab yurdi ko'chada. Xizr alayhissalom haligini shunday so'yib qatl qilib qo'ydi. Shunda Musa alayhissalom tushunmadi. Qatalta nafsan bi g'oyri nafsin. Ha, begunoh bolani o'ldirding-u, dedi. Keyin hikmatini eshitganidan keyin aytdi qissaning oxirida. Agar bu bola katta bo'lganida dedi Xizr alayhissalom, kufr ma'siyatga kirib ketar edi, ota-onasi ham bu bolasiga ergashib kufr ma'siyatga kirib ketar edi. Endi Alloh taolo bu mandan olib qo'yib turib bu bolani boshqa solih farzandni berdi dedi. Mana endi boyaga ota-ona bolasi o'lib qolgan paytda dunyodagi eng katta musibat o'shularning kim edi? Nimaga kichkina bola edi deb turib tushuna olmayotdimi? Endi qiyomatga borganda mana shu bolani o'lishigidagi hikmatni tushunib turib qalbi erib ketadi, Parvardigoriga hamd aytib. Musibat kelganda qarang-da, undan kattarog'i ham bor edi, u kelmadi, yengilik keldi. Hamd aytasiz, yutug'dasiz. Millionni yo'qotdingizmi? Yana 9 million turibdi-yu. Bitta oyog'ida qaradingizmi? Ikkinchisi turibdimi? Demak, ey Xudo, men senga nimani yozuvdim? Qaysi gunohim uchun
Bunday sözler noto'g'ri sözler. Çünkü dünya sınav hovlisi birodarlar. Asarlarda keltiriladi, bu dünya egrilik hovlisi, to'g'rilik hovlisi emas. Qayg'u hovlisi, xursandchilik hovlisi emas. Çünkü mana shu narsani kim tushunib yetadigan bo'lsa, dünyanın yengilligi uchun quvonmaydi, mashaqqati uchun qayg'urmaydi. Birodarlar, dünya hayotini Alloh taolo balolar hovlisi qildi. Oxiratni esa mukofot hovlisi qildi. Dünyadaki balolar oxiratdagi mukofotga sabab bo'ladi. Dünyadaki mashaqqatlarga rozi bo'lib sabr qilarkanmiz, qiyomat kunidagi azizlikka sabab bo'ladi. Alloh taolo ato qilish uchun avval olib qo'yadi. Mukofotlashlik uchun avval balolaydi. Bu dünya hayoti oxiratda oldida birodarlar nolga teng. Qog'ozga 1 deb yozing. Uning orqasiga bitta nol deb yozing. Shunday qilib nollarni yozib ketavering. Yozib ketavering. 1 santimetrga 2 ta nol sig'adi. Endi 1 ning orqasidan 30 ta nol yozsangiz, nechchi deyiladi shu raqam bilasizmi? 15 santimetrga 30 ta nol sig'adi. Nonillion deyilar ekan. Endi 60 ta bo'lsa-chi? Endi mana shu 1 ni yozib turib, oygacha yozib keting, nol. Qanaqa raqam bo'ladi bu? Lekin mana shunday katta raqamlik muddat ham oxiratning abadiyligini oldida qisqa vaqt bo'lib qoladi. Lekin ana shu raqam har qancha katta uzun bo'lmasin, abadiyligida oldida birodarlar hech qancha vaqt bo'lmay qoladi. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, bir inson dunyoda podshoh bo'lib yashadi. 100 yil yashadi, boring 1000 yil yashadi, o qadimgi odamlarga o'xshab. Lekin baribir nima bo'ladi? O'ladimi? Nima kutadi umrini oxirida uni? O'limmi? Endi oxiratdagi abadiy hayot oldida bu dunyodagi hayot nolga teng bo'lib qolgandan keyin oxiratdagi azob uqubatlarni oldida bu dunyodagi podshohning hayoti ham nol bo'lib qoladi. Alloh azza va jalla rizq nasibalarini tarqatishda ham ayrim odamlarni nazarida adolat qilmaganga o'xshaydi. Qara, mana odam manaqa rasvo bo'lsa ham rizqi keng. Mana odam taqvoli halol bo'lsa ham hech bir qo'lida bir to'rtta so'm to'planmaydi. Mana shu dunyodagi insonlarning rizqlarini turli xil bo'lishligi ham imtihon bo'ldi birodarlar. İmtihon bo'ldi. Nima? Alloh qodir emasmi hammani bir xil boy badavlat qilib qo'yishga? Qodir. Allohning mulkidan deydi hadis qudusida. Ey insonlar va jinlar, avvalgi-yu oxirgisi hammasi bir joyga yig'ilsa va bir vaqtni o'zida xohlagan narsasini so'rasa, Alloh ularni xohlagan narsasini bir vaqtda bera oladi va bu Allohning mulkidan shuncha so'ralgan narsa. Dengizga ignani solib chiqarganda dengiz qancha kamaydi? Kamaymaydimi? Shuncha ham kamaymaydi. Endi bu hikmat bo'ldi. Kimi boy, kimi kambag'al bo'lishi, kimi quvvatli, kimi nimjon bo'lishi. Bularni bari sinov birodarlar. Alloh azza va jalla aytadi, ustadi billah. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd va lal akhiratu akbaru darajatin va akbaru tafdila. Bu dunyoda ularning birovlaridan birovlarini rizq martabada qanday ustun qilganimizni ko'ring. Shak shubha yo'qki, oxirat darajalari necha barobar ulug' va afzalroqdir. Dunyoda kambag'alroqdirsiz. Dunyoda quvvatsizroqdirsiz. Zaifdirsiz. Kimdir sizdan quvvatli, kimdir sizdan boy, kimdir poshsho, kimdir boshqa. Lekin oxiratdagi daraja deyapti. Asosiz. Boy bir mamlakatga kambag'al mamlakatdan bir faqir ayol ishlagani keldi. Oilasini boqish uchun. Oladigan maoshi juda ham oz. Lekin bu ayol ham o'ladi. 50 yil yashaydi, 70 yil yashaydi, o'ladi. Agar mana shu qiyin, kambag'al, faqirona hayotida sabr bilan, iymon bilan, istiqomat bilan yashaydigan bo'lsa, yutuqda mana shu odam ketadi. Mana shu ayol yutuqda ketadi. Ammo dunyo hayoti farovon bo'lsa, oxiratni unutib yashagan bo'lsa, har qancha boy badavlat, kayfi safoda yashagan bo'lmasin, agar shu holatda ketadigan bo'lsa, u zarar qiladi. Haqiqiy zarar iymon e'tiqodsiz yashashda. Demak, ibrat oxirat hayotida yutqizib qo'ymaslikda. Ali ibn Abi Tolib aytadi, kimning haqiqiy boy va haqiqiy faqir ekani
Allohga ro'baro bo'lishdan keyin ma'lum bo'ladi. Bu dunyoda men boyman deb yuribsan, Allohning oldiga borib hisob-kitobdan o'tgandan keyin ko'ramiz, boymisan, kambag'almisan. Dunyoda men kambag'al faqirman deyapsan, qiyomat hisob-kitobidan keyin ko'ramiz, rostdan boymisan yoki kambag'almisan. Alloh azza va jallaning adolati mutlaq adolat. Alloh hech kimga zulm qilmaydi. Mana darsimizni avvalida aytdik. Odam bolasining ishlarini hammasi nisbiy, mutlaq emas. Nuqsonli, komil emas. Allohning hakimligi, adilligi va adolati mutlaq, benuqson. Odam alayhissalomdan qiyomat kunigacha Allohning mulkida bironta chumchuqqa ham zulm qilmaydi, birodarlar. Alloh taolo hadis qudusida aytadi: "Ey odam bolalari, albatta men zulmni o'zimga harom qildim. Sizlarning orangizda ham zulmni harom qildim. Bir-biringizga zulm qilmanglar." Zulm nima ekan? Haq egasini haqqini ado qilmaslik. Ustani ishlatib pulni bermaslik zulm. Agar qarg'asa, vayron bo'lasiz. Ustalar, uyda egasi ko'rmayotgan paytda ham uyda egasi qarab turgandek ishlamaslik uyda egasiga bo'lgan zulm. U sizni qarg'amaydi, bilmaydi-da ishingizga kirchikirini. Ashunaqa ekan deb ketaveradi. Ammo sizga birodar haqqini yeb zulm qilganligingiz uchun pulingizdagi baraka degan narsa olib qo'yiladi. Allohdan qo'rqib ishlaylik. Professional bo'laylik. Kamissiya keladimi? Revizor tushib qoladimi to'satdan? Sizga nima? Astagfirullah. La zulmal yawm. Bu kunda hech kimga zulm qilinmas. Vala yuzlamuna fatila. Ularga qilchalik zulm qilinmaydi. Vala yuzlamuna naqiro. Va ularga zarracha zulm qilinmas. Astagfirullah. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Va in kana misqala habbatin min khardalin atayna biha va kafa bina hasibin. Biz qiyomat kuni uchun adolatli mezon tarozilar qo'yurmiz. Bas, biron jonga zarracha zulm qilinmas. Agar xardal o'simligining urug'idek yaxshi yoki yomon amal qilingan bo'lsa, o'shani da keltirurmiz. Biz o'zimiz yetarli hisob-kitob qilguchidirmiz. Alloh zulm qilmaydi. Allohning hukmi komil, chunki eng oliy bo'lgan, a'la bo'lgan zot. Al-a'la bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo hech kimga zulm qilmaydi. Uning hamma hukmlari adolatli hukm bo'ladi. Mana shu Alloh taoloning al-a'la ismi sizni qalbingizga xotirjamlik beradi. Taskin olib keladi. Iymon deyiladi shu narsa. Birodarlar, iymon juda ham qimmat narsa. Iymon juda ham qimmat narsa. Alhamdulillahi robbil alamin shu iymonni berdi. Endi mana shu iymonimizda kimimiz yuqoriroqda, kimimiz pastroqda? Kimimizning iymonimiz quvvatliroq, kimimizniki zaifroq? Mana shu bilan farqlanadi bizning hayotdagi saodatimiz yoki shaqovatimiz. Ala ilallohi tasiru umur. Ogoh bo'linglarki, barcha ishlar Allohga qaytadi. Ogoh bo'linglar, hamma ish Allohga qaytadi. Bir odam aytadi, bu ishlarning hammasi meni qo'limda deydi. Xohlaganimni qilaman deydi. Meni aytganim bo'ladi deydi. Savol. Sen shu dunyoga kelishingdan avval bu ishlar kimning qo'lida edi? Seni aytganingni bo'lishidan avval kim aytgani bo'layotgandi? Qarang. Oyatda aytilyaptiki, oxiratdagi ishlar hammasi Allohning qo'lida bo'ladi. Oxiratdagi ishlar Allohning qo'lida bo'lsa, dunyodagi ishlar kimning qo'lida? Allohning qo'lida emasmi degan xayol keladi. Mana shu oyatni tafsirida mufassillar aytishadiki, Allohni unutgan, adashgan, g'ofil, iymoni zaif odamlar dunyoda Allohdan boshqa ilohni bor deb o'ylaydi. Ular pulni iloh deb bilishadi. Kuch-quvvatni, mansabni, boylik va hokazolarni iloh deb biladi. Pul bo'lsa changalda sho'rva deb o'ylashadi. Qaysi masalani pul hal qilmasa, u masalani katta pul hal qiladi. Bormi shunaqa tushuncha? Bu musulmon odamning tushunchasi emas. Haqiqiy mu'min esa Allohdan boshqa iloh yo'q deb biladi. Beruvchi ham Alloh, oluvchi ham Alloh. Aziz qiluvchi ham Alloh, xor qiluvchi ham Alloh.
Yordam beruvchi ham Alloh, tashlab qo'yadigan ham Alloh. Mana shunday deb e'tiqod qilishlik tavhid deyiladi birodarlar. Pulingizga ishonmang. Darsimiz oxirida student bo'lgansiz, shogird bo'lgansiz, qo'lingizda pulingiz bo'lmagan bir yosh bola bo'lgansiz, aqli hushsiz joyida uylanish kerak, pul yo'q. Mashinangiz keladi, u ham yo'q, hech narsa yo'q. O'shunda nima degansiz? Ay inshaalloh Alloh hammasini beradi degansiz. Boshqa suyanadigan hech narsa yo'q edi-da, shuning uchun Allohga suyandingiz. Endi qo'lingizda 100 ming, 200 ming dollar paydo bo'ldi. Endi nimaga suyanadigan bo'lib qoldingiz? Maoshni qilish kerak desam, deb mujallaysiz. Pulimni to'rdan biri bilan bitar ekan, qovaramiz deysiz. Endi nimaga suyanyapsiz? O'sha yo'q bo'lgan paytda Allohga suyanganingizdek, hozir ham Allohga suyanyapsizmi yoki pulingizga suyanib qo'yapsizmi? O'zingizdan bir so'rab qo'ying. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, mana inshaalloh Zamzam kitob do'konida juda ham ajoyib bo'lgan naburlarimiz taxlandi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ka'batulloh ichida shunaqangi Qur'on kitoblari hamda hammasini mana tagida joy namozlar bo'ladi. Jannatim onam hamda davlatim otam nomli va mana ko'rib turganingizdek mushkambarlari, Zamzam suvlari, namoz kitoblari, qiyomat va oxirat kitoblari mana juda ham zo'r mukammal naburlar tahlab etish xizmatlarimiz bor. Inshaalloh mana uchkali Qur'on kitoblarimiz ham bir qator avzo qilib o'tamiz. Uchkali Qur'on kitoblarimiz shunaqa mana Dubai Expert deb qo'shadi. Shunaqa gold svetda berilgan. Agar sizlar chet elda bo'lsangizlar, xuddi shunaqa holatda buyurtma bersangizlar, inshaalloh naburga qo'shib chiroyli holatda tabriklab, uyingizgacha borib dastavkasini qilib beramiz. Murojaat uchun ushbu nomerlarimizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Inshaalloh dastavka xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Salomat bo'lasizlar.